O'zbekiston xalq yozuvchisi O'tkir Hoshimov har qanday asarning vaqt va o'quvchi imtihonidan o'tishini ta'kidlagan edi bir o'rinda. Uning o'z asarlari ham ana shu ikki xolis hakam imtihonidan bugungacha va bugundan keyin ham muvaffaqiyatli o'taveradi. Shunday asarlardan biri adib qalamiga mansub Dunyoning ishlari qissasidir. Asarni bir so'z bilan ona, mehribon volida va mehrga haykal deyish mumkin. Balki u haykal emas, mehr haqidagi qo'shiqning o'zidir. Ona simosi asarda darajama-daraja shakllanib boraveradi va yaxlit o'zbek onasi bo'lib o'quvchi qalbida tiklanadi. Lirik qahramonning bolaligi va hatto kamolga kelgan pallas ham ona mehri bilan mukammal va muzayyandir. Ona izor bolasiga borlig'ini ilinadi. Hatto bolasi uchun o'z sog'ligidan, halovatidan ham kechadi. Bugun shu paytgacha uxlamay o'tirib, Soyijon. Sizdan boshqa ishga ochadigan odam yo'qmi? Uyqu qatta bolam, seni poylab o'tiribman-da, jon bolam. Garchi dilbandi deb dard orttirgan esa-da, ona buni o'zgalarga dasturxon qilib o'tirmaydi. Umuman, uning tabiatiga nolish va dog'i hasrat yot. Keksalikda o'rgilay. Mana, o'zbek onasi va uning siymosiga chizg'ilar. Asarni yuqorida mehr haqida qo'shiq dedik. Chindan ham, lirik qahramon bolaligida avaylanadi. Ulg'aygach ham ona dilbandning atrofida parvona bo'ladi. Ishdan yarim tunlarda kelsa ham, kam uyqu bo'lib qolganini vaj qilib, uning yo'llarini poylab o'tirguvchi ona izor olamni tark etgach, farzand bir kuni yana yarim tunda keladi. Endi o'sha ona bor uy jimjit, sokit. Hamma o'z oromi bilan. Ey onasi borlar, onangiz borligida qadrlang, deydi adib sizu bizga xitoban. Qissa o'quvchini bu dunyo o'tkinchi dunyo ekanligiga, dunyoda inson ko'nglidan da qimmatliroq narsa yo'qligiga, uni faqatgina mehr deb atalmish eng oliy hislat bilan sug'orish dunyoning ishlaridan eng afzali ekanligiga iqror bo'lishga undaydi. Va o'z o'rinda qissadan olgan ibratlarini hayotiga ko'chirish uchun harakatga kirishga chorlaydigan eng qimmatli asarlardan biridir.